Golden televizion tanlovida folklor yo'nalishida ishtirok etib, birinchi darajali diplomni qo'lga kiritganligi uchun Tantana folklor ansambli taqdirlanadi. Xususan, birinchi darajali diplom bilan Hasanov Nurshod taqdirlanadi. Birinchi darajali diplom bilan Hamroqulova Farizoda taqdirlanadi. Birinchi darajali diplom bilan Hamroqulov Aziz taqdirlanadi. To'xta. Bu yoqqa aylanibki, kamera orqaga olib qoldi. Birinchi darajali diplom bilan Hamroqulov Aziz taqdirlanadi. Birinchi darajali diplom bilan Umarov Asilbek taqdirlanadi. Birinchi darajali diplom bilan Sharipova Shahrizoda taqdirlanadi. Birinchi darajali diplom bilan Odilov Abrorbek taqdirlanadi. Birinchi darajali diplom bilan Mardonqulova Amira taqdirlanadi. Birinchi darajali diplom bilan Qurbonova Amira taqdirlanadi. Birinchi darajali diplom bilan Fozilova Shohista taqdirlanadi. Birinchi darajali diplom bilan folklor yo'nalishi bo'yicha Anvar va Anvara taqdirlanadi.